Qattiq bo'ladi. Счёт qattiq bo'ladi. Ishonaveringlar. Uchta gul beringlar yana. Nega sen qachon turmushga Uchta chiqasan? Odam bittadan gul bersin. Yana uchta gul. Sizlar ham Dubayda o'tirganinglarda billa hamma Sardor, O'tayomon, Alibanat hamma to'laganda kim to'laydi sizlarga o'sha yerda? Hamma o'z o'ziga to'laydimi yo Alibanat to'lab yuboradimi? Hamma o'z o'ziga to'laydi. Bitta odam Nimaga to'laydi. bo'lmasa? Bizda Nimaga bo'lmasa Yo'q. Toshkentda hamma o'z o'ziga to'laydi desam. Bunaqa turi bo'lsa, misol restoranda o'tiradigan bo'lsak, misol Sardor chaqirgan bo'lsa, Sardor to'laydi. Agar Sardor yo'q bo'lsa, misol bitta odam bizni kimdir chaqirsa, o'sha to'laydi, biz to'lamaymiz. Seni men chaqirsam, men to'layman. Men yerga kelib ketish, ovqat, povqat, любой joyga. Agar sen meni chaqiradigan bo'lsang, men to'lamayman. Sen ayol kishi bo'lsang ham, seni oldinga borib men pul to'lamayman. Bizda shunday. 45 kishi borsang ham, sen o'zing to'la. Bizlarda ayol kishi chaqiradimi, erkak kishi chaqiriladimi? Manimcha, erkak kishi doim to'lashi kerak deb o'ylayman, bu mani fikrim. Endi Erkak sen kishi ayol kishini hisobiga ovqatlanib, ayol kishini hisobidan mehmon bo'lishi bu как-то неуважительно. Mani atrofimdagi Endi sen chaqirgan joyga men borib pul to'lamayman-ku. Sen chaqirgan joyga men borib pul to'lamayman. Mana kecha kuni bitta qiz chaqirdi. Yo'q, masala o'tirgan joyda qayerdadir chaqirilsa, u 8,5 boshqa million. Tema. 8,5 million bo'libdi. Shuni turib tas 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 to'la. 8 million 800 ming bo'libdi. Shu to'la dasturxonimiz o'zi. Ishtir to'lab ketdi. Endi to'laydi, chaqirgandan keyin bizni chaqirish oson emas. Chaqirdimi, javob berish kerak, tamom. Seni Nimaga chaqir Zarina? Seni chaqirsak, senga biz ответственный qilamizda. Ответственный qilamiz. Ali Xullas, Banat tushuntirib bera olmadim sanga. Ha. Xullas, tushunolmadik bir-birimizni. Ha, Dubayda kim to'ladi deyapsanmi? Ali Banat to'ladi. Sardor to'ladi. Bir marta oshxonaga kirganimizda men yemadim, meni qornim to'q edi. Qolgan hamma choy ichdi. Ali Banat to'ladi bir marta. Qolganini 3 kun o'sha yerda turgan bo'lsak, Sardor to'ladi. O'zi olib chiqdi, ovqatlantirdi, Sardor olib keldi. Sardor turguncha biz qornimiz och, bolalar, biz men chiqib choy ichib keldim o'zim. Keyin Istanbul tog'a keldi, chiqib u bu bo'ldi, keyin shunaqa bo'ldi, o'zi chiqib Ali Banat to'ladi. Bir marta Ali Banat to'ladi. Qolgani Sardor to'ladi. To'lanaveradi endi jalab 80 ming pulni bilan hammamizga bo'lishmaydi-ku, uyatda endi. Uyat-ku, Niginajon. Lekin baribir Toshkentda yashash qiyin. Toshkentda yashash oson emas. Toshkentda iloji yo'q. Toshkentda bitta narsa ham qimmat, hamma yoq qimmat. Endi biz vodiylarda, Dubayda ham qimmat. Dubayda ham Dubayda ham qimmat, Toshkentda ham yashash qimmat. Chet eldan farqi yo'q, Toshkentda ham narx-navoni. Endi Toshkent Dubaydan ko'ra chem yaxshi Toshkentda yashash. Dubay.